yana yopdim men onasini yesin. Hozir to'xtang, o'g'lim chiqar. Bemalol kutib o'tiramiz. Men to'xtay bor. 29 ga o'xshamayman. Semirib ketdim qizim. Yo'q, 29 ga yoshga o'xshaysiz. Ha, ayol kishi tushunadi-da, balkondagilar kulobdi-da. Qarang. Yo'q, siz yoshga o'xshaysiz. Men просто opa deb gapirgan o'zi hamma opalarni chiqadi, opa deb gapiraman просто так-da. U gap nima yozgan nima qildim. 29 ga yomon semirib ketdim lekin. Necha kilosiz? Ketdim. Hozir bordir mani 75. Avval tobereminni ana bu o'g'lim tuqqanimdan keyin 65 bo'lgandim-da, 65-67 ta bo'lgandim. Молодец, bo'yingiz necha? Pakana 1,5. 150 mi? 50, 153 ana shunday. 153. 153 bo'lsa, unda bu nimangiz, vesingiz kamida 50 bo'lish kerak-da. Oho. Kamida. Bunaqa davrlar o'tibdi. Хотя бы 60. Хотя бы 60, ha, 60 normalniy. Da. Chunki agar qizli davringizdan agar 60-70 ta yurgan bo'lsangiz, yoshligingizdan semiz bo'lib yurgan bo'lsangiz, 60 normalni. Yo'q, yoshligimda 53-55 kilo edim. 53-55 kilo. Shunaqa. Молодец, красавица. A kuratoringiz kim? Bilmayman, Asi edi. O'sha paytlar kimlar ish qilib qo'shgan, bitta klientim kelgan tatuirovkaga o'sha qo'shib qo'ygandi-da. Efir, mana shunaqa o'zingiz opa efir ochib, battle o'ynaydi. Battle o'ynashadi-yu. Voy, hozir qaytib kiraman, maylimi? Erim qo'rqoqlabdi. Ha. Tashi qo'yib turamiz-a? Nimangiz yegir bo'lib qoldi? Opamiz tushirib oling, keyin kutib turamizmi? Nima qilish kerak opa ozish uchun? Yaxshi minit qilish kerak. Jon faqat minit sperma ichasiz, qor yog'sa yana sperma shunda o'zasiz uchun. Bu go'zal qizimizdan chirib qolaylik. Hozir ashulam ham buzildi. Bu tushmayapti-ku bu qiz. Bля, internetdan qo'ydi. Tushirib turing. Happy subota. Assalamu, you're welcome. Siz necha yoshsiz? 48 yoshmi asalim? 48 daman. Mana Instagramda hamma yozib o'tgan, bir nimalar so'rayotgan, butun dunyodagi xuya odamlar yozib o'tgan odamlarni qariydi men bego'ga olib kira olsam. Mana ishda savol bersa, va Instagramda vashshide. Vashshi xatode. O'zbekistonda yashaysizmi-da? Tugadi 100 gram. Qizda bola paket yema yo'q. Hozir bitta qo'yib kelishini bo'lar ekan.